qilishga chaqiraman. Baxtiyor Laziz, Toshkent viloyati. 3-chi o'rin. 2-chi o'rin. Abdurahmon Ozodbek, Toshkent viloyati. 1-chi o'rin. Aytil Feruz, Surxondaryo viloyati. Hurmatli murabbiylar, diqqat eshitamiz. Sportchilarni formada chiqaringlar, bu nima forma? O'sha o'zini jangga chiqqan formasini chiqaringlar, chiroyli kompozitsiyasi sportchi formasida. Thank you.
Ya, ete momo bu meydan. Momo bu meydan. Kasa özünü. Да.
Thank you.
Tahircan bana. Tahircan bana. Nasıl gene? Ne babalar, kursan bu kültür. Hayatın ne birinci verdi medal olaysa kültür. Bekle.